9 yil o'qibon, hayronlar aylasak bizlar. Bolalik beboshlikda o'ynardik birgalikda. Bilmayman, aqllar hayron, oqibatni qildik vayron. Aql yetib ko'p narsaga, oqibatga yetmadim. Yilning to'rt faslida kiyinamiz turli xil. Do'stlar, bir birimizni tushunmaymizmi axir? Necha asr o'tadi, yulduzlar joylarida ko'payishar, ozaymas. Tosh singari bo'lmasak, bo'lurmiz qanday inson? Yilning to'rt faslida kiyinamiz turli xil. Do'stlar, bir birimizni tushunmaymizmi axir? Necha asr o'tadi, yulduzlar joylarida ko'payishar, ozaymas. Tosh singari bo'lmasak, bo'lurmiz qanday inson? 9 yil o'qibon, ayrolar aylasak bizlar. Bolalik beboshlikda o'ynardik birgalikda. Bilmayman, aqllar hayron, oqibatni qildik vayron. Aql yetib ko'p narsaga, oqibatga yetmadimi? Yilning to'rt faslida kiyinamiz turli xil. Do'stlar, bir birimizni tushunmaymizmi?